Assalomu alaykum hammaga. Biz Qo'shiqo'rg'on tumani Hadrada ko'mir atablgan ishimizni boshladik. Hozir obratga tortib boshladik. Ish jarayonimiz yetib turibdi. Bu yerda ham shu alyumin batareyalarni qo'yib turibmiz. 8 santilik 3 rabrali kraniklarni qo'yib oboylarni o'shishimiz. Ko'p obunachilarimiz so'ydi, uylarimiz remont bo'lgan. Oboy bo'lib turibdi. Ko'p buzilma bo'ydi. Xudo xolasa qo'ldan kelgancha chiroyli turban razmerida döşib turibmiz. Hozir shu stenani orqa tarafini ko'rsataman. Shu turbanimiz ban tarafini. Kimga shunday chiroyli ham sifatli xizmatlar kerak bo'lsa, pastga nomerlarni qoldiramiz. Bog'lanaverasizlar. Bu dolonimizni 25 deb qo'yib beryapmiz bu yerga. Biz ham hamma material o'zlarimizdan bo'lib turibdi.